Butun vujudingiz bilan nafas oling. O'zingizni bo'sh qo'ying. Ko'zlaringiz, yuzingiz, qo'llaringiz, hamma butun tanangizni bo'sh qo'ying. Boshingizdan ko'kraklaringiz orasiga qalbingizga tushing. Tasavvur qiling. Qalbingizni katta bog'dek tasavvur qiling. Daraxtlar gullagan. Gullar ochilgan. Chiroyli, mo'jizakor, yam-yashil bog'ni tasavvur qiling. Qorlar ortidan quyosh charaqlab nur sochib turganini tasavvur qiling. Bu quyosh siz uchun charaqlab nur sochyapti. Gullarning chiroyli hidi ifora taralyapti. Hammasi siz uchun. Atrofingizda sizdan uzoq bo'lmagan joyda bolalar maydonchasi. Tasavvur qiling. Bolalar o'yingohi. Tasavvur qiling. O'zingizni bolaligingizni ko'rishga harakat qiling. Olti sakkiz yoshlardagi bolalikni. O'sha bolani yoniga boring. Nima qilib o'tirganini ko'ring. Uni ko'zlariga qarang. O'sha bolani ko'zlariga qarab nimani his qilyapsiz? Uni kayfiyati qanaqa? O'sha bolani kayfiyatini ko'rgan bo'lsangiz, xafa holda ko'rishga harakat qiling. Ko'zlarga qarab ayting. Mana shu bolalikka ayting. Men seni juda ham yaxshi ko'raman. Seni shunaqangi yaxshi ko'ramanki, juda ham yaxshi ko'raman. Sen menga keraksan. Seni shunaqa darajaga olib kelganim uchun kechir. Seni shu darajaga olib qo'yganimni bilmagandim. Shu ahvoldaligingni bilmagandim. Esimdan chiqarganimni bilmagandim. Hech ham o'ylamagandim. Seni bu holatda ko'raman deb. Bundan buyog'iga sen bilan yashayman. Sen bilan birga bo'laman. Endi seni topdim. Va nihoyat seni topdim. Hayotda o'zimni shu darajada unutib qo'yganimni bilmagandim.
shu paytgacha. Faqat insonlarni, odamlarni orzu havaslari deb yashagan ekanman. Birovlarning istagi, birovlar uchun yashagan ekanman. Butun umrimni, har bir soniyasini boshqalar istagi deb yashagan ekanman. Lekin hozir seni topdim. Hozir qalbimni eng muhim darajaga qo'yaman. Bugundan boshlab qalbimni muhim darajaga qo'yaman. Esimda orzularimiz, har bir qo'rqishlarimiz esimda. O'zimga bergan va'dalarim. Aytgandik-ku boshqalar deb yashamaymiz deb. O'zimiz orzu qilgandek yashaymiz. Qalbim meni. Endi seni har doim yaxshi ko'raman. Endi bularni hammasiga qaytaman. Orzularimizga, o'y-xayollarimizga, hammasiga qaytaman endi. Biz endi birga yashaymiz. Endi meni hayotimda eng afzali sensan. Meni qalbim. Meni xohishlarim. Endi men faqatgina sen uchun yashayman. Sen uchun rivojlanaman. Sen uchun o'saman, yuksalaman. Mana shu bolaligingizni bag'ringizga bosing. Mahkam ochonglang. Soring, mana shu bolaligingizdan. Nimani xohlaysan hozir? Nima olib berishimni xohlaysan? Sorang bolaligingizdan. Istagan narsasini olib bering. Hozir, mana shu yerda. Hozirni o'zida istagan narsasini olib bering bolaligingizga. Mahkam bag'ringizga bosing bolaligingizni. Xayolan tasavvur qiling. Mana shu bolaligingiz. Kichrayib, qalbingiz ichiga kirib ketayotganini. Kichrayib ketayotganini tasavvur qiling. Bundan buyon umrbod shu yerda qalbimda yashaysan. Bu yer seni uying. Endi biz birga yashaymiz. Har doim birga bo'lamiz. Seni qayta topganimdan juda ham xursandman. Qalbimizga qaytamiz. Chuqur nafas oling. Nafas chiqaring. Chuqur nafas olamiz. Nafasni ushlab turib qo'yib yuboramiz. Xonaga qaytamiz. Ko'zlaringizni oching.